Shunaqa yorilmasdan do'mboqqina bo'lib pishadigan mazali kotlet retseptini bugun man sizga beraman. O'zi shunaqangi yumshoq, ichlari esa сочный bo'lib pishadi. Qiymaga cho'pirda maydalangan yoki терка dan chiqarilgan piyozni solib, 3 ta 4 ta bo'lib буханка ni sutga bo'ktirib qo'yamiz va uni ham solib, ustidan bitta tuxum, tuz va ziravorlardan sepib aralashtirishni boshlaganda oyijon buyurib ketgan ishlari esimga tushib qoldi. Bolalar dasturxonga narsa tegizib tashlabdi. Tez shuni tozalab qo'ying, kir mashinada ketmadi, dedilar. Buni yechimi Bavi-ku deb Baviga bo'ktirib qo'yib, ishimni davom ettirdim. Kotletlarni yaxshilab urib-urib pishitib olib, ozgina yog'da qovurib olamiz. Orqa oldi qovurilgandan keyin ularni hammasini bitta qozonga qo'yib, ustidan 200-250 mg suv quyib, dimlab qo'yamiz. Qarabsizki, 25-30 daqiqada kotletlarimiz ham tayyor bo'ladi. Oldiga garnir sifatida men pyure qildim. Qaynatib olgan kartoshkaga sariyog', tuz va sutdan solib, ularni pyure holiga keltirib oldim. Qaytgancha Baviga bo'ktirib qo'ygan kiyimlarimni bitta chayib quritib oluvdim. Qaranglar, qanaqa oppoqqina bo'ldi. 1-sentyabr yaqin bolalarimizni dog'lariga faqat Bavi kurasha oladi. Siz ham uyingizga bitta Bavi olib qo'ymasangiz bo'lmaydi.